Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Azizlar, mana talablarga binoan yana biz o'sha ustaxonaga yetib keldik. Ya'ni Namangan shahrida joylashgan o'sha Mohir usta akamizning yonlaridamiz va sizlarga navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Hyundai Porter 2 yuk mashinasi. Bu yuk mashinamizning avariya bo'lgan holati va ta'mirlangan holati haqida rolikni taqdim etamiz. Albatta, roligimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Agarda roligimiz yoqsa, like bosib qo'llab-quvvatlang, bizdan uzoqlashmang. Bundanda qiziq ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Agarda ushbu dasturdan ko'proq bo'lsin desangiz, like bosib qo'llab-quvvatlang va bu galgi dasturimizda qanday mashina haqida bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Azizlar, agarda shu usta akamizning raqamlari kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yaman, u yerga o'tib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Endi esa azizlar, gapni cho'zmasdan dasturimizni boshladik. Mana azizlar, ko'rib turgan Hyundai Porter 2 yuk mashinamiz oldi tarafidan qattiq udari bor. E'tibor bersangiz, bu yuk mashinamiz old tarafidan unchalik strashni emasga o'xshab ko'rinadi, lekin aslida esa anchagina strashni holatda. Buni esa hozir dasturimiz davomida batafsil tushuntirib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yuk mashinamizni mana bu morda qismi, qanot qismlari va fara qismlari, buffer, kuzov qismlariga anchagina ziyon yetgan. Buni mana bu yon tarafidan ham yaqqol aniqlasa bo'ladi. Ya'ni yon tarafiga e'tibor bersangiz, bu tarafi anchagina ichkari kirib ketgan. Hozir azizlar, xo'p, bu yerlardan ham ko'rsatib o'tamiz, batafsil tushuntirib o'tamiz sizga tushunarli bo'lishi uchun. Xo'p. Oldidan zarba kuchi juda ham qattiq bo'lganligi sababli mana bu balka qismi qotirilgan, podushka qismlari ham qayrilib ketgan ichkariga va undan tashqari mana bu kuzov qismlari egilib mana bu yerlarga anchagina ziyon yetgan. Mana bu yerlari egilgan va mana bu yerlari ichkariga egilib kirib qolgan. Bu esa mashinaning holati anchagina yomon holatda ekanligini bildirib turadi. Bozorda yurganingizda asosan mana shu yerlarga e'tibor berasiz va agarda mashina sotib olmoqchi bo'lsangiz, avvalo usta akalarimizga murojaat qilib tekshirib olishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p. Undan tashqari, mana bu tarafi udar bo'lmaganligi sababli bu tarafiga hech qanday ziyon yetmagan. Azizlar, bu tarafdan ko'rsangiz, mana bu balon qismining bu yerlari bir xil holatda, ya'ni ikki taraf ham bir xil holatda va mana bu yerlar ham oralig'i anchagina uzoq. Lekin bu tarafi, mana bu tarafi, mana azizlar, yaqqol bilsangiz bo'ladi. Balon qismi, e'tibor bering. Bu yerlari, hattoki mana bu kuzov qismi, mana bu ichkari taraflari va mana bu eshik qismlari yaqqol holatda ichkariga kirganligi bilinib turadi. Bu yerlarda anchagina masofa uzoq, mana bu yeri esa balongacha yetib kelgan. Va mana bu eshik qismlari ham bir-biriga mingashib qolgan. Mana bu borti bilan bu oldi qismining oralig'i ham masofasi anchagina yaqin. Azizlar, bu yuk mashinamizni ta'mirlash uchun esa avvalo mana bu qanot qismini avvalgi holatiga qaytarib to'g'irlab chiqiladi va mana bu morda qismi, mana bu kapot qismlari va buffer qismlarini ham avvalgi holatiga keltirib to'g'irlab chiqiladi. Bu yerda faqatgina mana bu buffer qismi to'liq holatda almashadi va kapot qismi, morda qismi, qanot qismlari esa avvalgi holatiga qaytarib to'g'irlab qo'yiladi. Undan tashqari fara qismini ham to'liq holatda almashtirib to'g'irlab qo'yishadi. Va siz qarabsizki, mashina xuddi kraska bo'lmagandek, xuddi avariya bo'lmagandek holatga kelganini ko'rishingiz mumkin. Mana azizlar, yana ustaxonaga yetib keldik. Ustaxonada hozir mana bu Hyundai Porter 2 yuk mashinamizni tayyorlab qo'yishibdi. Agar esingizda bo'lsa, bu yuk mashinamiz juda ham bir ayanchli holatda edi. Ya'ni mana bu tarafdan qattiq udar bo'lgandi, avariya bo'lgandi. Esingizda bo'lsa,
Bu tarafı şey kırıp getkendi ve mana bu buffer kısmı, fara kısımları, mana bu morda kısmı, kapot kısmı, kanot kısımları ge juda kattık şikast yetkendi. Hatta ki zarbana kattık bol geldiği sebeple mana bu yerler ham judayam orka bortge judayam yakınlaşıp kalgandı. Endi ise azizler etibar bersangiz bu ustakalarımız bunu avvalgi holatiga qaytarishdi ve mana bu kuzov kısımlarını ham bu tarafga tortib, maxsus uskunalar orqali tortib, avvalgi holatiga keltirib qo'yishdi. Ya'ni mana bu tros orqali qattiq tortib, uni avvalgi holatiga keltirib, ta'mirlab qo'yishdi. Agar e'tibor bersangiz, bu yuk mashinamiz juda ham bir yaxshi holatga kelib qolgan. Mana bu morda qismini azizlar, mana bu morda qismini o'zining holatiga qaytarib qo'yishgan va mana bu yerlarga svarka tekkizib, ichidan tortib, avvalgi holatiga qaytarib qo'yishgan. Bu detali almashmagan. Mana bu kapot qismini ham tortib, ba'zi bir yerlarga ma'lum bir uskunalar orqali to'g'irlab, avvalgi holatiga keltirib qo'yishgan. Mana bu qanot qismini esa buni ham avvalgi holat keltirib to'g'irlab qo'yishgan. Bu yerda almashtirilgan detallardan biri bu fara qismi va mana bu buffer qismi. Chunki bu Hyundai Porter 2 yuk mashinamizni o'zining zavoddan chiqqan buffer'i, mana bu buffer'i ko'k rangda bo'ladi. Bu esa e'tibor bersangiz qora rangda, ya'ni almashtirilganligi yaqqol sezilib turadi. Va azizlar, esingizda bo'lsa, bu yuk mashinamizning mana bu balon qismlaridagi ikki oralig'i ham juda ham bir xunuk holatda edi. Ya'ni mana bu tarafi balonga juda ham yaqinlashib qolgandi, chunki zarba qattiq bo'lganligi sababli ichkariga kirib ketgandi va mana bu suyak qismlari, ichki tarafdagi suyak qismlari va mana bu ichkaridagi balka qismlariga ham anchagina ziyon yetgandi. Bundan tashqari mana bu kuzov qismlari ham qayrilib ichkariga bukilib kirib qolgandi, chunki old tarafdan zarba juda ham qattiq bo'lganligi sababli mashinamiz juda ham ayanchli holatga kelib qolgandi. Bu yerlarni ham avvalgi holatga qaytarib to'g'irlab qo'yishdi va svarka tekkizish kerak bo'lgan yerlarga esa svarka tekkizib qo'yishgan. Undan tashqari mana bu kuzov qismlarini esa urib, tekislab, tortib avvalgi holatga qaytarib qo'yishgan. Hozir mana bu qorong'ida yaxshi ko'rinmayapti. Hozir chiroqni yoqib ko'rsatib o'tamiz. Mana azizlar, e'tibor bersangiz, mana bu yerlari ham to'g'rilangani bilinib turadi, chunki avvalgi holati tekis bo'lmagan, hozir esa tekislab qo'yilgan-u, lekin baribir tekislanganligi ajralib bilinib turadi. Mana bu ichki qismlari ham ta'mirlab chiqilgan. Agarda mashina xarid qilmoqchi bo'lsangiz, avvalo kraskasi bo'lsa, ichiga o'tgan o'tmaganligini tekshirib, ustakilarimiz orqali buni aniqlab olishingiz lozim bo'ladi. Va azizlar, esingizda bo'lsa, mana bu eshik qismi ham bir-biriga mingashib ochilmay qolgandi. Endi esa mana xotirjam ochishingiz mumkin. Buni ham ta'mirlab, tekislab qo'yishgan. Bemalol ochib, yopish imkoni bor hozir. Mana azizlar, yengil va avvalgi holatiga qaytib qolgan. Undan tashqari mana bu bort qismi bilan mana bu old tarafi qismlari ham oralig'i avvalgi holatiga chiroyli qilib qaytarib qo'yishgan. Hattoki hozir bu avtomashinamizni, ya'ni yuk mashinamizni bozorga olib chiqilsa, sotish uchun olib chiqilsa, agarda mana bu yerlarga chiroyli qilib kraska berilsa va mana bu buffer qismlarini ham bo'yab chiqilsa, hattoki avariya bo'lganligini sezmaysiz. Ya'ni aniqlashingiz juda ham qiyin bo'ladi. Azizlarim, shuning uchun mashina xarid qilmoqchi bo'lsangiz, avvalo mutaxassislarga murojaat qilishingiz va ular orqali xarid qilishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana azizlar, mashina haydayotgan paytingizda tezlikka juda ham ehtiyot bo'ling. O'sha manzilingizga tez yursangiz ham, sekin yursangiz ham yetib olasiz. Chunki yo'l qoidasi umr foydasi deb bekorga bejizga aytishmagan.